Oynaysan. Qani qaytara yeting. Oynaysan. Oynab sira to'ymaysan. Oynaysan. Sen qaqa ketyapsan bu yoqqa. Sen yana yetmayapsan ha? Bo'ldi. Has. Asalari tutmasan. Oynaysan. Qo'shiq aytmasdan qochib ketdi otaxon. Bu odam yaramas, xuligan odam ekan. To'ppa to'g'ri. O'zi yaramas bola ekan. O'sha boshidan menga yoqmagan edi bu bola. Bir og'iz sizni yetganingizni qilib, qo'shiq aytsa nima qilardi? Shunda oliyjanob insonni hurmat qilishni bilish kerak. Bildingizmi? To'g'risini aytsam, mana shu ham shuni sherigiga o'xshaydi. Yo'q, buni ham tushirib olish kerak. Ha? Bo'ldi otam. Ota nima deyapsiz? Yo'q. Sen voyaga shlapani sherigisan. Yo'q, men odam umuman tanimayman. Taniysan, birga ishlasang kerak. Yo'q. Kerak bor, qo'ysangiz. Qani tosh. Astanamis. Ha! Zo'ravo. Ko'rsatgan karomatingdan o'rgil. Pashul! Otaxon! To'g'ri qilding bolam. Baraka top. Mana shu alkash boya chiqqanda menga yoqmagan edi. Agarchi baraka top, sen o'zing turmagan edi, men o'zim turmoqchi bo'lib turdim. Ming rahmat. Amin. Senga o'xshagan sportchilar ko'payib ketsin. Amin. Allohu akbar. Yasha. Bo'lmasam shu mana shu bolada uchonlikda nima ayb? Nima yomonlik qildi shu? Mana shuni xafa qildi hozirda. Ha? Yaramas odam ekan. O'ynaysan. Shu ham ashula o'pdimi? Ashulani zo'ri onajonning rozi qil, volidangni rozi. Tushundinglarmi? Hamma aytasan. Boshladik. Onajonning rozi qil, volidangni rozi qil. Onajoning rozi qil, volidang rozi